Fed up on fed up. Fed up, fed up, fed up, fed up, fed up on fed up. Fed up, fed up, fed up on fed up, fed up on. Салам алейкум, құрметті группа подписчиклар. Міне, бүгін сервис Нүкіс Педал фирмасынан радиаторлы, пониженный, повышенный қабырғалы бортымыз, 1,5 тонналық мотоцикліміздің бүгін Амида, қай келдіңіз, аға? Бердақ совхоз, Амаден. Бердақ совхоздан келген бұқарамызға бүгін 25 миллион 100-іне хакім жәрдемші арқылы сол завод бағасынан сатылды. Қандай тәфсилатларыңыз бар, аға, мотоцикл бойынша? Мотоцикл бойынша нем жоқ, жақсы. Ұнады ма өзіңізге? Ұнады. Қосымша затларына каска қосып бердік, запаска баллон и баллон ключ лерін қосып бердік. Ұнады ма өзіңізге? Қанықтыңыз ба мотоциклді? Ұнады, ұнады. Міне, мынау мотоциклдің кілті. Біздер біле қамқорлық еткен үшін рахмет сіз үшін. Болады, рахмет сізге. Саламат болыңыз, жақсы күндеріңізге. Болады, рахмет. Итибарыңыз үшін рахмет.